Haqiqiy mujichasiga. To'xta. Boy deganim yo'q hali. De, o'ngga chap, o'ngga chapga turib olinglar, o'ngga chapga. Harita joy yapsın da boshqa yurmaydi mana shu. Ha, Muhiddin aka anaqa oktagonda tashqarisidagi sudyalar, mana ichidagi. Stop. Stop deganda eshitib tur. Sudyani eshitmasang hozir bal olib tashlayman, qara. Faqat qoringa uramiz, joqqa urmaymiz. Bu oktagonda ichi emas. Bo'ptimi? Faqat pechin. Ya ishlarsan pitnashga. Joqqa urish yo'q. Tayyorlandik. Boy. 1-0. Sanab turibman men ochkolar. 2 3 2 1 bile. 2 2 Ishla, hamma qarab turibdi xalq. Aka, bu qanday o'rama ertaga pulicha qanday o'rama qani bittani olgan oldi. U uryapti-yu, BYD'ni bermaslik uchun. Qani bu Ishla. Проход kir, проход, og'a, проход kirib yetadi. Ya past ko'rinmay qoladi keyin nima qilib turgan qayerdan bilamiz keyin biz bular. Ya past. Og'a, проход kir, og'a. Og'a. Og'a, проход kir. Stop. Нормальный бой ko'rsatinglar. Bu yerda xalq Stopdan keyin minus bal qiling. Minus bal unda o'zi vash puli pali yo'q uni hali. Minus ishlayapti bugun. Og'a, Нормальный проход qil, og'a, нормальный бой проход. ko'rsatinglar. Sal telefonimda tushirib qo'y. Boshini bundayroq qilib, pasam Og'a. ko'rinib tursin. Bitta проход qil bo'ldi. Tayyorlandik. Ikkinchi raund. Uyim devorni tirnab qo'yadi. Boy. Sal sekin ursin endi man. Man nolda. Boshi aylanib ketdi. Ya o'ylaydi. Nechimga chiqadi. Bu yerda Muhiddin aka ham o'tiribdilar yonimda, ko'rmaysizlar. Давай. Zalda ishlaysizlar, hech bo'lmasa zalda ishlagandaqa ishlanglar. Nima qo'yadi? Проход kir, bitta bo'ldi. Assalomu alaykum hammaga, aziz vatandoshlar, aziz O'zbekistonim. Bugun hozirgina Amerikani ACB Sport Managementi bilan shartnoma imzoladim. Bu sport menejmentga kompaniyasi bilan shartnoma imzolashimda menga katta yordam bergan Murabzal Adhamovga juda ham chuqur minnatdorchiligimni bildiraman. Xudo xohlasa ACB bilan birgalikda yaqinda Amerikaga vizalarimizni harakatini boshlaymiz. Ular qo'llab-quvvatlab, kommentariyalarda o'zbekni поддержка si qanaqaligini ko'rsatib turinglar. Xudo xohlasa okean ortida ham O'zbekistonni udarlarini ko'rsatamiz. What's up, LFA? I'm coming for fight with Shavhal Kurchaev. Give me this chance. I show you big drama show. I'm from Uzbekistan. Uzbek is coming for Shavhal Kurchaev. Let's go, Uzbekistan. Yurt.